Diqqat, videomu 18 yosh kirmaganlarga taqiqlanadi. Videoda qumorga oid kontent bor. Video muallifining shaxsiy fikri aks etgan. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, qadrli podpischilar. Bugun biz Dragons Gold o'yinini sizlar bilan o'ynab ko'ramiz do'stlar. Bizning promokodimiz Player5 promokodi bo'lib, har birta o'yinchiga 500% gacha bonus beradi. Depozitingizdan qilingan bonuslar beradi do'stlar. Bizning Telegram kanalimiz Player5 Telegram kanali bo'lib, har kun stavka rozigrishlar qilinadi bu kanalda. Ketdi do'stlar, biz Dragon's Gold o'yinini o'ynayotgan edik. 2.41 sent Brazilian Messi bilan chetdi do'stlar. Brazilian Messi bilan o'ynaymiz yana. Yo'q do'stlar, bermadi. Bermadi do'stlar, 300 ming so'm balam qani ketdi. 2.41 sent chetdi do'stlar, 723 ming. Brazilya mesim bilan qandaysizlar? Chot kelesizlar, chot keturma 200 ming so'm belgiz mablag'imiz, 1200 ming so'm. Pelosdamiz deysizlar, pelosda. 2.41 sent. Yomon emas deysizlar. 300 ming so'm bilan qani? Yo'q desa 600 ming so'm bilan dagon qilamiz, endi hech qanaqa iloj yo'q. Yaxshi desa 600 ming so'm bilan 2.41 kasing tushdanda yana chot desa chot. 75 ming so'm 150 ming so'm bilan qani? Yo'q desa 150 ming so'm bilan 2.41 kasing o'xshamadi 300 ming so'm bilan qani desa? Yo'q yo'q yo'q. 600 ming so'm summa bilan qani? Ikkita yo'q, o'xshamadi. 1200 ming so'm bilan ketdik deysizlar. Ohayo o'g'illar deydimi? Shunaqa ohayo. Qani 241. Yo'q deysizlar, 190 ishni olamiz chunki risk juda katta edi, pulimiz ham kam qolgandi. 300 ming so'm bilan deysizlar, yo'q. 300 ming so'm bilan ham o'xshamadi. 600 ming so'm bilan o'zimiz sanab ko'ramiz deysizlar. Yaxshi deysizlar, 600 ming so'm bilan 2.41 kasing ushlandi. 1200 ming so'm bilan ketdi deysizlar, bitta ushlasak ushladik. Yo'q, bilet o'xshamadi deysizlar. Yana maksimum depozit bilan qani? Yaxshi, yaxshi deysizlar. 3100 ming so'm yo'qsamiz oshdi deysizlar. Shu bilan o'yinni shu yerda to'xtataman. Like, comment, podpiska tugmalarni bosib qo'yinglar deysizlar.